Assalomu alaykum. Kuning eng muhim yangiliklar bilan Feruza Rahmon. Prezident Mirziyoyev o'zining G'arb davlatlariga ilk rasmiy tashrifini Amerikaga amalga oshirishi mumkin. Donald Trump telefon orqali suhbatda O'zbekiston prezidentini Amerikaga rasmiy tashrif bilan kelishga taklif qilgan. 19 dekabr kuni prezident Mirziyoyev bilan prezident Trump o'rtasida telefon suhbati bo'lib o'tgan. O'zbekiston Senati 2018-yilgi davlat byudjetini tasdiqladi. Kelgusi yilda O'zbekistonda inflyatsiya 14% tashkil etishi kutilmoqda. O'zbekiston davlat byudjetining ko'rsatkichlari ilk bor xalqaro moliya institutlari tomonidan tan olingan makroiqtisodiy ko'rsatkichlar va baholash indekslari asosida tuzilgani xabar qilinmoqda. O'zbekistonda 1,5 mingdan ortiq mansabdor korrupsiyada gumon etilishmoqda. Bunday raqamlar korrupsiyaga qarshi kurash respublika idoralararo komissiyasi tayyorlagan tahliliy hisobotda qayd etilgan. 1566 nafar mansabdor shaxsga nisbatan 1130 ta jinoiy ish qo'zg'atilgani aytilmoqda.